Hurmatli obunachilarimiz, sizlar aka-uka avtosavdodan navbatdagi reklamamiz Cobalt Magnite variantda shot справка bo'ladi. 2025-yil eng full pozitsiyada diskali объездli magnitofonli variant. Mashinaning eng qiziqli yerini qaranglar. Bunday narxni hech yerdan topolmaysizlar. Mashinaning o'zini tan narxi 167 million so'm. Ichida sizlarga plus tarafi birinchi nomer olib beriladi. Mashinani buferlar do'shalmay shot справка da turibdi. Birinchi nomerni olib beramiz. 167 million ichida. 2025 yilda ishlab chiqarilgan qop-qora цвет mashinamizni sali necha kilometr yurgan bu? 60 kilometr turibdi. Urganchdan Xorazm avtotexdan to'g'ri yuqori aka-uka avtosavdoga kelgan mashina. Orqasini odam o'tirib ko'rmagan, magnitofonlari bor, ABSlari bor, diskalari bor, eng full pozitsiyada. Mashinamizni oldindan avtokreditga chiqarish uchun 35 million so'm berasizlar. Nomer, texpasport, garov, sug'urta, оформление hamma xarajati 35 million so'm ichida bo'ladi. Oylik to'lovi 5 million so'mdan 5 yil muddati 60 oylik avtokredit chiqarib ketsangizlar bo'ladi. Telefon nomerlar 90 912 31 69. Bu videoni максимальный Cobalt izlab bergan donish bilishlar tashlab qo'ysangizlar, aka-uka avtosavdodan 167 million, yana birinchi nomer ham ichinda atib qo'yib berdik. Bemalol kelaverasizlar.